davomi yaxshi. Yaxshi xotin bo'lmoqchiman. Uylanganlar kerak emas. Yaxshi er qidirib yurganlarga mana sizlarga er. Mana sizlarga yaxshi er. Bugungi videomiz, ya'ni hozirda internet tarmoqlarida tarqalayotgan juda bir ayanchli gaplar. Hozirgi videomiz prosta sizlarni shokka tushirib qo'yishi mumkin. Bilmadim endi bunaqa farzandlarga, bunaqa ayollarga ota-onalari qanaqa tarbiya beryapti? Yo'q, bular qanaqadir bir texnikani ko'tidan tushyaptimi, bilmayman. Xullas, fohisha jannatga kirishi mumkin emish, ag'ibatchi do'zaxga kirar ekan. Bu hammasi Allohdan. Allohdan. U fohisha jannatga kiradi deydigan insonlar agar oralaringda bitta yarimta bo'lsa, bo'lmasa farzandlaring jannatga kirish, qizlaring, singillaring jannatga kirish uchun zanjir sizlar fohisha qilib qo'yar ekansizlarda. Asalxoni to'g'risida nima degan bo'larmi? Jannatga kirdi Asalxoni. Mana marhamat, bu gaplarni mendan emas, mana chiqyapti. Конечно, bu o'sha fohisha bilan fohishaga targ'ibot qilib yurgan, men ham shunday zvezda fohisha bo'lay deydiganlar yaxshi er qidirib yuribdi. Shu yaxshi er qidirib yurganlarga mana sizlarga er. Mana sizlarga yaxshi er. Sizlar oldin o'zlaring yaxshi bo'lib olinglar, keyin sizlarga yaxshi uchraydi. Odamlarda kimlar bilan yurganiga e'tibor bering. Ular o'zlariga o'xshaydigan insonlar bilan yurishadi. Odamlarda kimlarga taqlid qilayotganiga e'tibor bering. Ular albatta o'sha insonga o'xshashga harakat qiladigan va o'zini xarakteri, o'zini yurish-turishi shu insonlar kabi bo'lganidek, xuddi shunday. Mana iflos ifloslarga balet qilib yuradi. Boshqa gapim yo'q. Marhamat, videoni o'zlaring ko'rib, o'zlaring javob qaytaringlar. Asalxoni to'g'risida nima degan bo'larmi? Jannatga kirdi Asalxoni. Jannati bo'ldi. Chunki Alloh bergan umrni bandasiga emas-da nihoyalash. Kimda kim bandani umriga nihoya yasadimi, uni hamma gunohlarini o'ziga olib ketadi. Yana bitta gap, fohisha jannatga kirishi mumkin, lekin g'iybatchi hech qachon jannatli bo'lmaydi. Shuning uchun o'lgan insonni orqasidan gapirayotganingizda ozgina o'ylab gapiringlar. Musulmon erkaklarga ham tegishli bu gap. O'zbegimmi, erkaklarga tegishli.